Videoda reklama yo'qligi uchun like bosishni unutmang. Odamlar juda ham dahshatli qilmishlar sodir etishi mumkin bo'lib, ular qotillikdan ko'ra ancha qo'rqinchliroqdir. Seriyali qotillarda o'ldirish uchun hech qanday logik sabab yoki shaxsiy qasos bo'lmaydi, balki ularda faqat psixologik qotillik qilish xohishi bo'ladi xolos. Buning uchun ular ko'pgina narsalarga tayyor bo'lib, qo'lga tushmaslik maqsadida turli xil topqironi taktikalarni qo'llaydilar. Bugun e'tiboringizga sizni dahshatga soluvchi 8 ta mashhur seriyali qotillarni havola etamiz. Demak, assalomu alaykum. Tomosha qilayotganingiz bu Fakt kanali. Genri Horvard Holmes. Doktor Genri Horvard Holmes 19-asrning hujjatlashtirilgan seriyali qotillaridan eng birinchilardan bo'lgan. Bundan tashqari u bir vaqtning o'zida muvaffaqiyatli firibgar hamda ikki xotinli bo'lgan. O'z qurbonlarini o'ldirish uchun Holmes mehmonxona ochgan bo'lib, u yer keyinchalik qotilliklar qasr deb nomlangan. Otelga kelgan mehmonlar klafron yordamida uxlatib qo'yilgan. So'ng esa Holmes ularning jasadlarini ustini ohak bilan ko'mib, ustidan kislota qo'yib, mehmonxonaning yer to'lasiga ko'mgan. Qurbon bo'lganlarning ko'pchiligini ayollar tashkil etgan. Holmesning o'zi 27 ta qotillikda aybini tan olgan. Biroq gumonlarga qaraganda qurbon bo'lganlar soni 200 ga yaqin bo'lishi mumkin ekan. Dennis Rader. Dennis Rader 30 yildan ortiq vaqt mobaynida u Chiton nomli tug'ilib o'tgan shahrini terrorda ushlab turgan edi. U o'z qotilliklarini kuchuk va mushuklardan boshlagan. So'ng esa u o'z fantaziyalarini odamlar ustida amalga oshirishni boshlagan. 1974-yildan boshlab qo'riqlash sistemalarini o'rnatuvchi firmada ishlagan va bu unga begona uylarga to'siqlarsiz oson kirish imkonini bergan. Ma'lum muddatda u politsiya va gazetalarni jig'iga teguvchi masxara qiluvchi o'z qotilliklari haqida xatlarni yuborishni ham boshlagan. Hozirgi vaqtda Rader o'zining 10 ta umrbod qamoq jazosi muddatlarini o'tamoqda. Amelia Elizabeth Dyer. 19-asr qotili Amelia Dyer tibbiy hamshira va beva bo'la turib tashlab ketilgan go'daklar tarbiyasi yoki qotilligi bilan shug'ullanishni boshlagan. U noqonuniy tug'ilgan go'daklar haqida qayg'urishga va'da berib, kissasiga pulni urib, so'ngra bolalarni o'ldirgan. Haqiqatda Amelia go'daklarni sovuqqonlik bilan ularning bo'yniga tasma bog'lab qatl etgan. U 20 yil mobaynida 400 dan ortiq go'daklarni bo'g'ib o'ldirgan. Dyer uni tutib olganlarida faqatgina unga bo'ynida tasmalari bor go'daklar yoqqanini ta'kidlab o'tgan edi. Kenneth Bianchi. Bu amerikalik seriyali qotil, o'g'ri va zo'rlovchi kinetik Alessio Bianchi juda kichik yoshidan psixik sog'lom bo'lmagan. Uning o'gay onasi uni patologik yolg'onchi deb atar edi. Bianchi 1977-yili o'zining bir qorin akasi Angelo Buono bilan birgalikda Los Angelesga ko'chib borganida qotillik sodir etishni boshlagan. Aka-ukalar politsiyachilar kiyimini kiyib olib, mashinalarga ayollar va qizlarni aldab o'tkazib, so'ng esa turli xil qotillik metodlari bilan tajribalar qilishgan. Albert Fish. Hamilton Horvard Albert Fish seriyali qotil, pedofil, qotil va kannibal bo'lgan bo'lib, har bir shtatda farzandlari borligi bilan maqtanib yurar edi. Fish o'z qurbonlari sifatida aqli zaif yoki afroamerikalik o'g'il bolalarni ularni kamroq qidirishadi degan fikr bilan tanlagan edi. Uning ta'kidlashiga ko'ra, u 100 tagacha bolani o'ldirgan, biroq bu haqiqat ekanligi aniq emas. 1936-yil u elektr stolda qatl etilgan edi. David Parker Ray. David Parker Ray seriyali zo'rlovchi va qotil bo'lgan. O'zining fantaziyalarini amalga oshirish maqsadida Ray Gruzovoyning treylerini ovoz izolyatsiyasi bilan jihozlab, uni o'zini o'yinchoqli qutisi deb atagan. Qurbonlar jinoyat haqida politsiyaga murojaat qilmasliklari maqsadida Ray ularni amneziya keltirib chiqaruvchi dori vositalari bilan to'yintirar edi. Politsiya uni 60 dan ortiq qotilliklarda gumon qilar edi. Seriyali qotil yurak xurujidan qamoqxonada vafot etib, sud hukmigacha yashamadi. John George Hage. Britaniyalik seriyali qotil 6 kishini o'limi uchun sudlangan bo'lib, biroq u o'zining ta'kidlashicha 9 ta odam o'ldirgan ekan. Hage yoshligida firibgarlik uchun qamoqqa tushgan bo'lib, u yerda kichxonlardan oltin gugurt kislotasi yordamida jasadni yo'q qilish metodlarini qo'llagan. 1943-yil ozodlikka chiqqach, u darhol odamlar ustida tajribalar o'tkazishga kirishdi. Keyning o'ylashicha, jasad yo'q bo'lsa, qotillikda ayblov ham yo'q bo'ladi. Qotilliklarning aksar qismi moliyaviy foyda olish maqsadida ham amalga oshirilgan.
Chunki Heyg hujjatlarni qalbakilashtirib, qurbonlarning mol-mulkini sotgan. Heyg 1949-yilning 10-avgustida osish orqali qatl etilgan. John Wayne Gacy. Geys normal hayot kechiradigandek tuyular edi. U quruvchi biznesiga egalik qilar, rafiqasi va o'gay qizlari bilan yashar edi. Sotsial aktiv fuqaro deb hisoblanar va hattoki 1978-yili Rosalind Carter birinchiligida tanishtirilgan edi. Xayriya tadbirlarida va bolalar kasalxonalarida Geys odatda masxaraboz kostyumini kiyib sahnaga chiqar edi. Bu niqob ortida seriyali qotil, o'smir o'g'il bolalar zo'rlovchisi berkingan ekan. O'zining 33tadan 26 qurbonlarni o'z uyining yerto'lasiga ko'mib qo'ygan. 1994-yili ushlanib, sudlanib qatl etilgan. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan qiziqarli ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.